Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda sizlar bilan Python'da bot yasashni o'rganamiz. Telegram bot, ya'ni qanaqa Telegram bot bo'ladi? Foydali Telegram bot bu rasmdagi tekstlarni olib, bizga qaytaradi. Ya'ni rasm ichidan tekstlarni kesib oladi. Bu hozircha ingliz tilida bo'ladi, o'zbekchada emas. Inglizchadagi tekstlarni olib, misol uchun mana bu yerda tekst bo'ladigan bo'lsa, shu tekstdagi so'zlarni kesib bizga qaytarib beradi. Rasmdan olib. Buning uchun biz yangi bitta papka ochib olamiz. Image bot deb nomladim bunu. Bu papkani VS Code'da ochib olamiz. VS Code'da ochib oldik. Endi bizda ikkita fayl bo'ladi. Bittasi bot uchun, bittasi funksiyasi uchun. Bot uchun hop app.py ochaman. Funksiyasi uchun funksiyasi bo'lsa image to text degan Python fayl ochib olamiz. Shu ikkita Python fayl ochib olamiz. Endi qiladigan ishimiz bizga Telegram Telegramga kirib, Telegram uchun bizga token kerak bo'ladi. Shu tokenni yasab olishimiz kerak. Hop, buning uchun bizga Telegramga kirganimizda Botfazer degan botimiz bor. Botfazerga kiramiz. Botfazerga kirganimizdan keyin botda new bot degan joy bor. New botni bosamiz. New botda endi nima deb nomlashimizni so'rayapti. Men buni image to text deb nomladim. Hop, endi botga biza username tanlashimiz kerak. Misol uchun Tetris botga o'xshagan. Ben buni image to text hop text bot deb nomlasam, menimcha bu nomli tiqilyapti. Azgina unique raw nom qo'yishimiz kerak. Image to text uzb deb nom qo'yib qo'yaman. Image to text chizuvchi uzb chizuvchi bot. Va bu botimiz yasaldi. Bizga mana bu yerda tokeni kerak bo'ladi buni. Tokenini kopya qilamiz. Hop, tokenini appda biza kommentariyaga yozib qo'yaman. Kommentariyaga shuni yozib qo'yamiz. Endi bu kerak bo'ladi. Hozircha turib tursin. Va mana hamma bizani botimizni linki ustiga bossam, bu yerga kiradi. Bu hozir ishlamaydi bu bot, chunki biz hali funksiyasini yozmadik. Endi keyingi qiladigan ishimizga sal e'tiborli bo'lamiz. Biz hozir virtual environment yaratishimiz kerak Python uchun. Ya'ni mana mana shu yerda aynan shu botimiz uchun kerak bo'ladigan external library, ya'ni tashqi kutubxonalarni o'rnatib olamiz. Virtual environment nima kerak desanglar, bizga virtual environment bu tashqi bizda har doim ham o'sha kutubxonalar ishlab turilmaydi, kompyuterimizda saqlanib qolish kerak emas, ya'ni boshqa proyektlarga aralashib ketmasligi uchun kerak bo'ladi. Buni qilish uchun bizda mana virtual environmentga uchun kerak bo'lgan, ya'ni 75-chi dasturimizni hozir tuzyapmiz biz. 75-chi dasturimizga kerak bo'ladigan narsalarni bittalab yozib chiqqanman men. Xo'p, bu yerda birinchi terminalni ochib olamiz. Terminalni ochib olamiz. Demak, buttan new terminalni bosib, mana bu terminal ochildi. Terminalimizga aynan shu versiyalarni teramiz, bo'lmasa xato beradi katta ehtimol bilan. Birinchi IO HTTP degan kutubxonani o'rnatib olamiz. Bu IOgram o'rnatish uchun kerak bo'ladi. Buni bosaman. Aynan shu versiyasiga e'tibor beringlar. pipenv install io http 2 barobar 37.post0. Agar sizlar pipenv ni o'rnatmagan bo'lsangiz, birinchi pipenv ni o'rnata olasizlar. pipenv installation deylu. Installation. Pipenv ni o'rnatish uchun birinchi qiladigan ishingiz sizlarda Python o'rnata olishingiz kerak. Python ni bo'lmasa bu ishlamaydi. Python ni o'rnata olish uchun Python download desanglar, bu Python saytidan ko'chirib olasizlar. Mana bu Python'ın saytı. Python'ın saytından download'ı basıp o'zingizga kerakli Python'ı ko'chirib olasizlar. Python'ı ko'chirib olgandan keyin bunu üstüge kim atta basıp ustunovka qilasizlar.
Ustanovka qilgan yildan keyin bizada Python ustanovka bo'ladi. Shundan keyin bizada qilishingiz kerak bo'lgan narsa, agar sizlarning kompyuteringizda PyPenv bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu komandani PyPenv install user komandasini ustanovka qilishingiz kerak. Buni eng birinchi yozib qo'yaman. Buni qilishingiz uchun cmd nochasida cmd deb yozsangiz, command prompt chiqadi. Command promptda xuddi shu komandani yozasizlar mana. Xuddi shu komandani yozib, enter bosadigan bo'lsangiz, sizlarga PyPenv ni o'rnatib beradi. Mana hozir o'rnatilgan shart emas, sizlar PyPenv ni bosib, enter bosinglar. Mana mana shuni yozganingizdan keyin pip install PyPenv user. Shuni bosganingizdan keyin ustunovka qilishi boshlaydi. Ustunovka qilib bo'lganidan keyin bo'ldi, bundan chiqib ketursangiz bo'ladi. Va mana bunga boshidan kira olinglar. VS Code ga boshidan kirib chiqa olinglar. Endi undan keyingi qiladigan ishingiz, agar PyPenv install qo'ygan bo'lsangiz, mana buni o'rnatish bo'ladi. PyPenv install io.http. Hop, 2 barobar 3.7.4.post.0. Ketdi. Buni ustunovka qilishni boshlaydi hozir. Virtual environmentda o'zi ochib yubordi. VS Code mana. VS Code'da virtual environment açtım. Bo'ldi, ustanovka qilib bo'ldi. Keyingi ustanovka qiladigan narsamiz bizda bu postdan keyin PyPenv install iogram. Aynan shu versiyasini ustanovka qilinglar. Boshqa versiyasini qilsanglar katta ehtimol bilan ishlamaydi. Mana PyPenv install iogram, mana tilda belgisi bu kontrolni deganlar yaxshi biladi. Kod terish uchun shuni bosasizlar. Hop, keyin barobar 2.14 versiyasi uni ustunovka qilib olamiz. Bo'ldi, bu ham ustunovka bo'ldi. Keyingi ustunovka qilishimiz kerak bo'lgan narsa bizada hop, PyTesseract degan ustunovka qilishimiz kerak. Undan oldin PyPenv, yo, mayli, PyPenv inshaalloh keyin taramiz. Hop, mana PyPenv install PyTesseract degan kutubxona kerak bizaga. Bu kutubxonani ustunovka qilib olamiz. Bu bizani rasmimizni hop, ano iogram nima qilib beradi? Hozir tushuntirib ketaman. Iogram bizaga Telegram botni, mana bu kodimizni Telegram botga ulab beradi. Endi iogramni o'rnatib oldik. Endi keyingisi mana PyTesseract degani bor. PyTesseract. Bu bizani rasmimizni o'g'ir beradi tekstga, bu kutubxona. Va buni functionality'sini mana Telegramga implement qilaman, ya'ni Telegramga ulab qo'yaman. Buni o'rnatib olamiz. Buni versiyasini farqi yo'q. O'rnatildi. Keyingisi o'rnatadiganimiz PyPenv install pillow o'rnatamiz. Bu PyTesseract bilan birga ishlaydigan. Birga ishlaydi PyTesseract bilan. Buni o'rnatamiz. PyPenv install pillow deb yoziladi. Hop, endi env graf deylu hozir. PyPenv graf deydigan bo'lsanglar, qaranglar, PyPenv graf nimalar o'rnatganimizni ko'rsatib beradi mana. Iogram o'rnatding deyapti, buning ichida io httpsi bor deyapti. Endi mana bizada mana bilan kelgan, iogram bilan kelgan. Endi PyTesseract o'rnatding deyapti, buning ichida packaging va pillow bor deyapti. Ha, bu PyTesseract ichida keladi. Pillow'u hozirgina o'rnatib oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz PyPenv shell deb yozamiz. Bu yerga. PyPenv shell deb yozamiz. Biz PyPenv shell bosganimizdan keyin bizda virtual environment bo'ldi, paydo bo'ldi. Endi VS Code ko'pincha virtual environmentni o'zi tanlamaydi. Biz unga tanlab berishimiz kerak. Virtual environmentni tanlash uchun control bilan P'ni bossanglar, ya'ni Ctrl plus P'ni bossanglar birgalikda mana bunaqa oyna paydo bo'ladi tepada. Buning uchun keyin mana belgini bosamiz, kichkina belgisini. Keyin Python Select Interpreter deb yozamiz. Python Select Interpreter. Buni bosganingizdan keyin bizada har xil sizlarda virtual environmentlar ko'p bo'lmasligi mumkin. Agar birinchi marta qo'yotgan bo'lsangiz,
Agar 10 ming qilgan bo'lsa, environment'lar ko'p bo'ladi juda ham. Ichidan biz o'zimizga keragini tanlab olamiz. Men image boot degan virtual environment yasadim. Mana mana shuni tanlab olaman. Bo'ldi, endi bizani programmamiz hozir yozishga tayyor bo'ldi. Faqat bitta joyi qoldi. Hozir buni ham qilib ko'ramiz. Bize hop Tesseract diye bir programı kere bölüldü bize. Tesseract. Bunu ben Telegram kanalım yetişip koyayım ben. Telegram kanalım Faruk Developer'ge. Bana kredi bozuyla. Hop 9. Oktyabr günü taşıdım. Yok ki bu üskiyem yaz bozuyla bölüldü. Ama ki Tesseract diye bozuyla. Ama diye bu üskiye Tesseract diye bozuyla çıkıp geldi. Hop Telegram kanalını topşuyla ucu. Telegram'ı kresledi Faruk. Developer deb yozasizlar. Farruh developer deb yozganinglardan keyin bizda mana o'sha kanalim chiqib keladi. Mana Farruh developer. Hop, buni ben shu kanalimni topasizlar yoki juda ham oddiy Farruh developerga kirib, shunda files degan joyini qarasanglar, mana Tesseract degan fayl turibdi. Shu faylni ochib olasizlar, ustiga bosib, ustunlikka qilish uchun ochib olasizlar. Hop. Farruh developer ulanish uchun ham link ketersanglar ham bo'ladi Telegram'da. Endi buni ochib olganingizdan keyin run bosasizlar-da, yes bosib buni ustanovka qilasizlar. Keyingisini bosib ketaverasizlar. Okey. Okey deb keyingisini bosib ketaverasizlar. Menda uje o'rnatilgan, men uje o'rnatmayman. Hop. Keyingisini bosib ketaverasizlar. Xullas, next bosib sizlar ustanovka bo'ladi. İyi bize bunu join'ı özgertirmeyelim. Fakat hakkı ustunluğu bölüşelim. Kurs tamam mı? Mananta hop sile de C disk ile de programs diye joy var. Program files de şu anda Tesseract diye yazıp koyuyoruz. Mana Tesseract Oracle. Mana başta eslab kalıyla mana baş file bize kere böyle. Hop. Windows'da bolsa şuna kadar böyle. Mac'te bolsa Mac'te hem şu hakkı ornatken nasıl ile şu file lawless'le. Şu file kere bölüldü bize çünkü. Yani bunu ornat 10 yenilerden ki yani Tesseract file'lı. İşimiz tayyor bölüldü. Bemal olindi. Funksiyası yoksa bölüldü. Hop. Bunu funksiyasını yaz için birinci bir adam başlayayım ha. Birinci bize kere bölü diyenlerse image'i o böyle pillow ornatı aldı. Image diyen narsası var. Pillow'u. Image çakırı olamaz. Bu rasyon bile işleş için kere. Import diyman PyTesseract boyagi PyTesseract faylimizda olamiz. Bu bizaga rasmmi yozuv yugur berish uchun kerak bo'ladi. Bu hozir image to text pay fayl yozamiz. Hozir botga tegishli bo'lgan joyga hech balo yozmayapman, e'tibor beringlar. Botga tegishli bo'lgan joy mana bu yerda turibdi. Ana endi PyTesseract to'lib biz qiladigan ishimiz boyagi Tesseract faylni o'rnatib olgan joyimni, mana buni o'rnatgan joyim kerak. Qayerga o'rnatganimni yozib olishim kerak. Hop, buning uchun hop PyTesseract deymiz. PyTesseract ichida Tesseract CMD deb yoziladi. Ya'ni buni qayerga o'rnatilganini yozib qo'yishimiz kerak. Bat R bilan boshlaydi chunki ichida mana bu chizuvchalarni qabul qilmaydi bo'lmasa. Rank string. Ben bunu boya ornatken joyumu kursattım. C file içi de. Sizlere eğer tor ornatken olsaydı Windows'da ben şey C file içi de program files de. Tesseract diye Tesseract Oracle diye papka var. Şunun içi de turadı. Bana başı bize de pezi. Bana başı pezi kopya koyalımız. Bunu kopya koyandakiyen. Bize ye bunu içi de itibar verseyle Tesseract Oracle'ın içi de. Tesseract exe diyen fayl var. Mənamı fayl var. Şu fayl bizəgi rəsmini tekst ki uğur verir. Bunun için çiz uçu koyamandı. Mənamı şu fayl yaz koyamam. Qattaliyini. Ve hazırca işimiz şu. Endi functionality'sini yazışım kere. Endi bizə de osoro yolu yan var. En osoro yolu bizə funksiya yasab. O funksiyonu optimal koyamız. Bir boy narsa üçün işle uğradı. Yani böyle. Ben onu taklif koydum. Ben de kodcuyum işletemem. Kodcuyum bu. Suni intelekt. Suni intelekt ben iyi taklif koydum. Aşına kadar yaz gendim.
Yaxshi taklif, image to text degan funksiya yozamiz. Endi qiladigan ishimiz bizda error berib qolishi mumkin. Shuning uchun bunaqa emas, try bilan qo'llaymiz, try bilan. Try da image open op mana buni yozib olaylik. Xo'p, bu to'g'ri narsa qaytardi bizga. Hop, qilgan ishi qaraylik, try bilan accept qo'llab ko'rdim. Birinchi agar to'g'ri ishlasa try yiqiladi, bo'lmasa error qaytaradi. Birinchi qiladigan ishimiz image kutubxonasi bor, pillow image degan bizda modul bor, pillow kutubxonasining ichida. Hop, buni open image paste deyman, ya'ni bunga qanaqadir imageni joylab yuboraman. Image paste degani qayerdadir image joylashgan, qanaqadir rasm bor bizda, tasavvur qilinglar. O'sha rasmni oladi-da, o'sha rasmni bizga olib ochadi. Va PyTesseract yordamida u imageni, men saqlanib qoldim, u imageni stringga o'giradi. String metodi bor, image to string. String'i o'girib tekstni qaytaradi. Bu juda ham oddiy. Bu tayyor bo'ldi, funksiya functionality'si tayyor bo'ldi hozir. Keling bitta rasm bilan buni ishlatib ko'ramiz. Keling, hozir print deyman, text deymanda bitta rasm olaman. Rasmimizga misol uchun keling quotes deb yozsak, har xil misol uchun mana birinchi rasmni oldim. Buni saqlayin qilaman. Saqlayin qilganim bu nimas bu? PNG saqlayin qilaylu. Hop, PNG lik yo'q ekan. Bu boshqa yani web bilan o'qimay qolishi mumkin-da. Hammasi web bi bo'lib ketdi. Mana shu PNG li rasmni oldim-da. Saqlayin qildim. Hop, bunga chiroyliroq nom beraman. Image png deyman. Keling, image png imga mana bu funksiyani chaqirib ko'raman. Bu prosta tekshirish uchun bo'ldi. Buni o'chirib tashlayman keyin. Hop, buni o'chirib tashlayman. Hop, image png yuborishim kerak bo'ladi. Image.png. Image.png ni yubordim. Ve menge bu tekstte, içindeki tekstte uygur bir iş kere işletemem. Bana koruyduğum bu ise, if you can change your mind, you can change. Bana bir adını mı yazılıyken bu ise, şu anda yazıp verdim bana. Rasım bahçeme bazı kareli. If you can change your mind, you can change your life. Bu düşünürseniz bize yıkıp verdi. Hazırca bunu işletmeyimiz. Bunu uçurt peşime, print diyeyim uçurt peşime. Bu şu programımızı functionality'si tayyor. Şimdi bot kuleseyi buldu bize. Ya'ni bot qismi qanaqa bo'ladi endi? Xo'p, bot qismini qilishimiz uchun kelinglar mana buni exceptionni sal chiroyliroq yozaylik. Xo'p. Error. Xo'p, processing image deymiz kelinglar. Processing image. Ve mamını str yoguru, string yoguru ve error'u çıkar veremiz. Şu anda çıralı error çıkardı bize de. Error'umuz ne kadar error böyle diyen bu sefer. Ha, ben de bunu bot kısmı yutamız. Bundan aldım mamını yeni bitti için türk getemem. Kutufonelerini çakırı aldı. Ve funksiyonu koydu. Bu unaqa ortiqcha narsa yo'q. Mana e'tibor beramiz. Mana bu programmani agar ustanovka to'g'ri qilmagan bo'lsanglar, bu ishlamaydi. Buni men Telegram kanalimda 15-sinfdan chiqarmanglar. I qatiga o'rnatganingizga ham e'tibor beringlar. Bot qismida bizga ayogramni o'zi tayyor. Bizga kerak import qilishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Ekranga chiqarish uchun boshida import deyman, logindan boshlayman. Bu ekranga chiqarish uchun kerak bo'ladi. Xo'p, keyin bizga chiqqan rasmlarni udalit qilishim kerak. OS operation system degan kutubxona bor, OS deb yoziladi. Xo'p, buni chaqirib olamiz. Sababi bizga mana bitta rasmlarni butimiz yuborgan rasmlarni birinchi o'qib, keyin udalit qilib tashlaymiz. Ya'ni shuning uchun kerak bo'ladi. Endi ayogramni o'zini chaqiramiz. Ayogramni ichidan
Bu uchun kerak bo'ladigan bu joyi bor i dispatcher bor. I bizda turli uchun types bor. Hop. Endi bizda middleware ham kerak bo'ladi. From lima Iogram. Hop, Iogram'da contrib kutubxonasi bor. Contrib ichida middlewares bor. Middlewares ichida login bor. Bizdagi middleware bu oldin rasmni olib, tekstga tarjima qilib, tekstga tarjima qilganimizdan keyin uni yuborishimiz kerak. Shuning uchun kerak bo'ladi. Bu yerda o'rtada jarayon tekstga tarjima qilish. Import deyman. Login middleware bor bizda. Login middleware chaqirib olaman. Bu barchasi bizda o'zi oldindan qilib qo'yishimiz kerak bo'lgan narsalar. Buni o'zi qo'ldan yozmasdan shundoq saytidan kopya qilsam ham bo'lardi. Men lekin qo'lda yozib chiqqanman bilan. Xo'p, bizga endi iogram types'dan content types kerak bo'ladi. Iogram types content types. Content type. O utils'dan executor kerak bo'ladi. Executor ishlatib berish kerak. Hop, from Iogram utils import deyman executor. Executor ishlatib beradigan bizani botimiz ishlatib beradi. Endi mana bu yerda biz ikkita fayl qilganmiz, yonma-yon turibdi biz app bilan image to text. Mana hamma funksiyani endi chaqirib olishimiz kerak. Image to text funksiyasini. Buning uchun hop from deyman. Hop image to text da, ya'ni mana faylimizni nomini yozaman. Import deyman. Image to text mana shunaqa yozdim. Image to text. Ya'ni mana funksiya nomini yozib qo'yaman. Buni chaqirib oldim. Endi login orqali biz kerakli narsalarni botga yuboramiz. Basic config deymiz. Hop, level'ga login info. Hop, bularni o'zicha yoklash shart emas umuman. Bularni hamma saytda bor. Bemalol saytdan ko'rib olsangiz bo'ladi. Endi botni tokenini olishimiz kerak. Menga mana tokenni o'zi taklif qildi mana bu narsani. Hop, bot token deb yoza olishimiz kerak. Qanday qilib? Ha, tokenni boya men qanaqa olishni o'rgatdim botda. Mana bu tokenimiz bizani. To'g'ri oldim o'zi. Topa to'g'ri olibdi. Hop, bu bizani tokenimizni oldi. Hop, keyingisi dispatcher yordamida biza kodlarimizni dispatcher yordamida mana mana shu botga yuklaymizda. Shuning uchun DP deyman. DP bu dispatcherimiz bilan. Hop, dispatcher i botni yuborib qo'yaman bunga. Middleware ham shunga yuklaymiz. DP middleware. Hop, setup deymiz. И логин middleware. Middleware ham chiqarib qo'yamiz. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bizda start komandasini bosganda kelinglar salom berish ko'rsataman. Xo'p, buni salom berish uchun dp deymiz. Xo'p. Dp. Message. Message handler deyman. Message handlerda komandamiz start bo'ladigan bo'lsa, komanda start bo'ladigan bo'lsa, hop, biz funksiya yozamiz. Asinxron funksiya yozaman. Asinxron funksiya. Hop, send welcome message. Hop, message type. Types message'dan oladi.
Endi await deyman. Message reply. Message reply qilsa bo'ladi, answer qilsa bo'ladi, farqi yo'q. Bunga misol uchun assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, menga rasm yuboring. Menga rasm yuboring va men uni mutse bo'ladi. Men undan tekstni olib beraman. Ya'ni bu botimiz hop, menga rasm assalomu alaykum, menga rasm yuboring va men undan tekstni olib beraman deb yozdim. Qolgan so'zingizni yozsangiz bo'ladi, farqi yo'q bo'ldi menga. Endi bu functionality'sini qildik. Endi rasm yuborsa biz nima qilishimiz kerak? Keyingisi rasmni biz DP deymiz. Yana dispatcherda message handler orqali agar bizga contentni, content type'i, boya content type'i olduvdi esingizda bo'lsa, mana content type orqali qilinadi bu. Content type bizda foto bo'ladigan bo'lsa, content type foto bo'ladigan bo'lsa, rasm bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bizga funksiya yozamiz bunga. Ha, process photo, handle docs photo yoki handle photo, farqi yo'q. Xo'p. Bizga endi rasm yuborganida uni har xil rezolyutsiyalarga solib qo'yadi. Mana message minus 1 chiqarib beradi-ku menga. Birinchi foto deyman. File info'ni sразу olib qo'ysa ham bo'ladi, unda qilib. Hop, bizga file info rasmning ichidagi mana bu yerda. Hop. Rasmning ichidagi mana bu bizga rasm yuboradi-ku. Shuni ichidagi eng yaxshisini tanlab beradi va u haqda informatsiya beradi. Qayerda joylashgani, qayerga yuborilishi kerak. Hop. Ya'ni rasm qayerda turgani haqida bizga informatsiyalarni beradi. Ammo tepadagi qilgan ishimiz bizga hop botni boshlab beradi. Mana botni ishga tushirib beradi. Mana botni ishga tushirib beradi. Bu kutubxonadan chaqirib oldik. Endi bu yerda salom messejini yubordik. Salom berib qo'ydik. Hop. Ya'ni start berganda bizga salomni tutib oldi. Endi imidji bizga xalqimiz hozir. Hop, bizda mana message foto minus 1 bizda eng katta resolution, ya'ni eng katta yaxshi versiyasini rasmni tanlab beradi. File info bo'lsa, bizga fayl haqida informatsiya, ya'ni faylni turgan joyi, uni razmeri haqida informatsiya beradi. Endi file info ichidan fayl tezda olamiz biz. Ya'ni fayl turgan joyi olishimiz kerak. Hop. File tez deymiz. File tezni olishimiz uchun biz file info ni ichidan olamiz buni, file info. Hop, file info ni ichidan. File pezdi. Adashmasam file pezdi o'zi yozlardi. File pezdi oldim. Keyin biz faylni ko'chirib olamiz. Bundan misol uchun bot yuborgan narsani biz ko'chirib olamizda. Ko'chirib olgan narsamizni image file name deyman. Unga qanaqadir nom berib turishim kerak, vaqtinchalik. Image file name deyman. User image png deyman misol uchun. User image png. Vaqtinchalik unga yuborgan narsasini men saqlayib turib turaman. Va rasmni ko'chirib olish uchun hop await deymiz. Mamanichi bitta foto deganini ham yozib qo'yaydi. Foto mamanga teng mana. Message minus 1 ga teng.
Ha, mamnunligi shunda ha, foto deb yozib qo'yaman. Hop, shunda bizda to'g'ri bo'ladi. I qayta-qayta ishlab turmayman-da. Foto file ID. Ha, file biz oldik, image file name oldik, endi download. Ha, endi download ki destination file deb yozamiz, download. Foto download diyorlar. Bu rasmi ko'chirib o'yindi. Endi destination file. Destination file deyman. Bunu image file name gibi olsun. Image file name. Image file name gibi. Saklayın kısım. Hop, endi qiladigan işimiz bize de mana boya yozgan funksiyamızı çakırı olamız. Uşanda tekstini olishimiz kere boya yozgan funksiyamdan. Hop, bunu qana qilamiz. Juda ham oson. Text deyman de boya yozdim ben. Teta de e'tibor beringlar. Mana image to text. Image to text de çakırıp image to text ki image file name'i var ama image file name yuvarım ha. Keyin file o'kirib oldik. Endi buni javob sifatida qaytarishimiz kerak. Bu tekstni endi men javob sifatida qaytarish uchun await deb yozaman. Message reply deymiz. Kerakli message reply, reply qilsam. O'sha rasmga reply qiladi bu. Hop, chiroyliroq chiqaramiz, kelinglar. Bu sani teksting demoqchiman. Here is a text from image. Hop, image deymiz. Endi pastga tushirib yuboramiz. N orqali, new line orqali. İkide baskı yerine şuruyla da ikide line taşasam. Ve tekstı çıkaramız. Şimdi kılırken işimiz bize de rastım uçur o yandaki mu uçurup taşımız gerek. Bunası join'ımızı tuzdurup taşıydı. Bunu yuvar yanımızdaki image file name'i yazıp koyma. Hop, OS oradan da delete koyalımız. Operasyon sistemeden. Endi oxiri boot diskga tushirish uchun start berish uchun if deyman. Name bizga mainga teng bo'ladigan bo'lsa, ya'ni mainga o'zi o'giradi. Mainga teng bo'ladigan bo'lsa, hop, executorimizni ishlatishimiz kerak. Executor start polling. Hop. Notga dispatcher yuboramiz. Keyin update qilib turish uchun skip updates updates skip qo'yishimiz kerak. True qilib qo'yaman. Yangilangan bo'lsa bizda hali so'ralmaydi shunda. Hop, bizda hozir botimiz tayyor bo'ldi. Botimizda qilgan ishimiz bizda kerakli kutubxonalarni chaqirib oldik. Bu yerda botni ishga tushirdik. Bu yerda salom berdik. Bu yerda rasm oldum. Rasm olganimdan keyin bu yerda uni ichidagi informatsiyalarni oldim, qatta turishini oldim. Image file name'ga bizga bunga image file name'ga bitta nom berib qo'ydim. Bu yerdan rasmni ko'chirib oldim. Hop. Rasmni ko'chirib olgandan keyin uni tekstini tekstga o'girdim. Tekstga o'girganimni ekranga chiqardim va rasmni o'chirib tashladim. Kelinglar endi bu yerda ishga tushirib ko'ramiz. Namını basadigan bo'lsa, eğer sizlerde bu bo'lmagan bo'lsa, runner shunda terminaldan ishga tushirsangiz bo'ladi. New terminalni bosib. Hop, Python i mana bu yerda app.py deb yozasizlar. Parabel tashab app.py. Bu yerda bizaga mana botimiz boya ochgan botim image to text degan bot startni bosaman.
startni bossam mana salom berdi ko'rasizlar. Assalomu alaykum, menga rasm yuboring, men undan tekst olib beraman deyapti. Endi qiladigan ishimiz bizada rasmni yuboraman mana shu rasm ko'chirdim boya, kelinglar mana shu rasmni yuboringlar. Menga rasm yubordim. Va bu menga rasmni tekstga aylantirib berdi mana. Endi boshqa rasm yuborib ko'ramiz, kelinglar. Ishlayaptimi yo'qmi bilish uchun. Boshqa rasm oldim. Boshqa rasmni yubordim. Bu rasmni olib, mana believe you can and you have there. Mana believe you can and you have there. There xullas, mana shu yozgan narsasini bizaga tekstga aylantirib beryapti. Endi bu tilaga o'zingizlar xohlagancha rasm qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun mana bitta rasm qidiramiz, kelinglar. Text f image to text deymanda. Mana bu chiroyliroq bitta rasm olib, saqlayin qilib, buni botimga o'rnatib qo'ysam bo'ladi. Ha, buning uchun set user pick deyman. Keyin bu yerda yuborgandan keyin bu yerda tanlang deydi. Men bu yerda tanlayman. Endi rasm jo'natib qo'yaman. Bu rasmim bo'lmadi, boshqa rasm tanlayman. Mana shuni tanlaylik. Mana shu rasmni yubordim. Kompress qilib yubordim. Bu mana endi botimga qo'yib berdim mana. Hozir mana update bo'ldi mana. Botim rasmi o'zgardi. Endi description qo'ygan narsalarni o'zingizlar yozsangiz bo'ladi. Bu rasm yuborasizlar bunga yozuvli endi yozuvi chiroyli bo'lishi kerak. Hammasini ham qila olmaydi. Inglizchada bo'lishi kerak hozirgi. Men ingliz tili uchun qildim. Sizlar o'zingiz mana. Hop. PyTesseract kutubxonasiga kirib, o'zingizlar boshqa tillarni qarab ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni PyTesseract kutubxonasida o'zi mana bu PyTesseract kutubxonasi PyTesseract Google yozsangiz, fransuz tili, ispan tili ham bor. Shularni ham ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Hozir botimiz zo'r ishlayapti. Mana botimizni hop tayyorlab oldik. Buni serverga qilishi men nima deydi? O'zi alohida video chiqaraman serverga qo'yishi. Videolarimizni YouTube'dan kuzatib boringlar hammasini. Bugungi darsimiz shu bilan tamom bo'ldi. Hop 75-dasturimizda mana image text ga o'giradigan bot yasadik.